Mehnat safar shaxsiy rivojlanish deganda o'zi nima tushuniladi? Mana ko'pchilik insonlar shuni so'zi ham bilishmaydi. Yaxshi savol berdingiz-da. Shaxsiy o'sish bor. Shaxsiy rivojlanish bor. O'sishga bizning ta'sirimiz bo'lmaydi. Biz shunda ham bolalar o'sadi-yu misol. Bo'yimiz o'sadi, gavdamiz kattalashadi, to'g'rimi? Bu o'sish, tabiiy. Shaxsiy rivojlanish mana rus tilida aytganda lichnostniy rost, lichnostniy razvitie. Shaxsiy rivojlanish kerak. Ya'ni biz shaxsimizni yuksaltirishimiz kerak. Bize uşa fikirlaşımızı kengaytirishimiz kerak. Bize de dünya qarash bo'lish kerak. Nima dedi? Agar sizda dünya qarash keng, fikirlash nimalaringiz chiroyli bo'lsa, juda go'zal suhbatdosh bo'lasiz-da. Hamma temada gaplasha olasiz. Bo'lmasa siz bir olamdan uzilgan, bir orqada qolgan, chunki qorin to'yish bilanchi odam aliga yuksalib ketmaydi-da, kun o'taveradi. Masalan, onalarimizga men shuni iltimos qilardim. Bolani boqish, bu boqish, parvarish qilish, yuvib tarash bu birlamchi. Lekin ularni shaxsini ustida ishlash, shaxsiy rivojlangan odam kim bo'ladi? O'zining shaxsiy fikriga ega bo'ladi, mustaqil fikrlaydi. Oqni qoradan ajratadi. Sistemli mishliniyasi bo'ladi, ya'ni tizimli fikrga ega bo'ladi. Boshqacha aytganda bir tahlil qilish nimasi bo'ladi, nima deydi, qobiliyati bo'ladi, nima deydi, uni analiz deylik, analiz qilish, strategik mishliniya. Analiz qilish, masalan, katta narsani ko'rsa, mayda bo'laklarga bo'lib ko'ra oladi. Mayda bo'laklarni ko'rsa, uni birlashtira oladi, sintez qilish nimasiga ega bo'ladi va shaxsiy rivojlangan bu shaxsiy rivojlanayotgan odamlarda shaxsiy rivojlangan odamda hayotidan minnatdorlik tuyg'usi bo'ladi, yashashidan qoniqish tuyg'usi bo'ladi, rozilik, taqdiridan rozilik nimalari bo'ladi. Bu eng oxirgi bosqichlar, ya'ni o'zini anglash bosqichi bo'ladi. Bu menimcha o'zini anglash bosqichi hayotdagi eng menimcha har bir insonni eng baxtli bir o'zini anglasa dunyoni anglagan bo'ladi. Misol uchun yetuklik, daholik bir bosqichga erishgan inson bo'ladi. Misol uchun o'zini anglashi ham o'zining bosqichlari bor. Birinchi qadamida mana men hozir turibman. Siz masalan nechinchi druji qadamida bo'lsangiz kerak-da, masalan, birinchi sinf bilan 11 sinf o'quvchini agar oladigan bo'lsak, juda ham katta farq qiladi-ku. Aynan o'shanda ham shaxsiy rivojlanishda ham, o'zini anglashda ham o'zini sekin-sekin bosqichlar bor. Buni bosqichma-bosqich chiqib borish kerak va aytganingizdek, birinchi o'rinda kitobdan boshlash kerak. Lekin kitobdan boshlab shaxsiy shaxs sifatida rivojlangandan keyin, bilasizmi, insonlarda o'zim ham juda ham ko'p ko'rganman, yon atrofidagi insonlar tahdidi ko'payadi. Ya'ni, senga kerakmi shu, kim eding? Masalan, ota-onang kim, o'zing kim bo'lasan, xuddi shunaqa bo'lasan degan juda ham ko'p tanqidga uchrashadi. Ana o'shanda nima maslahat berasiz? Nima deb o'ylaysiz? Mana shu shaxsiy rivojlanish yo'liga qadam qo'ymoqchi bo'lganlar, o'zi bekorga qadam qo'yishmayapti, bular shunga ehtiyoj borligini tushunib, anglab yetishyapti. Bu ham bir baxt demni olganda. Men o'zimni ustimda ishlashim kerak, men bilyapman, nimadir yetishmayapti deb-da misol. O'shanaqa payti albatta atrof muhitdagilar qarshiligiga uchraydi. Bu nafaqat bizni jamiyatda, butun dunyoda bu narsa kuzatilgan. Filippinlik bitta tadqiqotchi buni krab effekti deb nomlagandi. Masalan, bitta chelakka krablar, qisqichbaqalarni solsangiz, bironta qisqichbaqa o'sha boshqa qisqichbaqalardan qutulib chelakdan chiqib keta olmas ekan. U chiqishga urinsa, qolganlari oyog'idan qo'lidan tortib, uni chiqqani qo'ymas ekan-da. Xuddi shu effekt har bir jamiyatga xos ekanligini anglagan, nafaqat qisqichbaqalarga. Endi buni shunaqa aytamizki, birinchi nima bizning oilamizda bo'ladi o'sha qisqichbaqalar. Qo'y qilmagin, masda o'tirgin, yaxshi o'tiribsan misolda, nima kerak shu narsa deb. Bu yaqinlarimizni o'ta mehribonligidan deb bilaman, chunki mavhumlik chelakni tashqarisiga chiqqanda nima kutyapti, nimaga duch keladi? Shuni avaylagan holatda qimay qo'qalay qima shuni deyishadi-da. Men shunaqa kelishyapti deyman-ga, masalan, men sizdan o'qimoqchiman. Shogirdlar kursiga ro'yxatdan o'tdim men. Lekin uyda otam qo'ymayapti, onam qo'ymayapti. Men shunaqa nimalar men aytaman, istalgan muammo kommunikatsiya orqali yechiladi-da. O'tqizib, otajon, onajon, men sizni yaxshi ko'raman. Ya'ni diplomat bo'lish kerak inson. Siz ham meni yaxshi ko'rasiz. Lekin keling, menga bitta shunaqa shans bering. 6 oymi, 3 oymi, 1 yilmi misolda. Men o'zimni bitta sinab ko'ray. Misol hozir shu ahvoldaman. Hech narsa yo'qotmaymanku. Bir yildan keyin ham bu holat bor. Lekin to'satdan mana bunaqa holat bo'lsa-chi? Urinib ko'rmaganlik afsusidan ko'ra, urinib ko'rib
hiç bo'lmasa uddalay olmadim degan afsus bo'ladi. Keling mana shu 2-yildan yurishimga imkoniyat bering debchi yechim topsa bo'ladi bu narsaga. Lekin ko'pchilik ota-onalar aytadiki, bo'pti bilganingni qil, lekin senga yordam bermayman. Qandoq borsang shunda borgin deydi. Da, hozirchi ilm olish borasida ota-onalarni yordamiga unchalik muhtoj emas bolalarimiz oq fotihasiga muhtoj deydi. Mayli, yangi sohadan ketyapsan ekan yoki mana shunaqa qaror qilsan, qaroringni hurmat qilaman deyish ham kerak deydi shu onalar. To'g'rimi bolani? Bolalar ular shaxslar o'zi. U bola, bu bolam degani u butun umr nima deydi, sizni chizgan chizig'ingizdan chiqmay yuradi degani emas. U ham mustaqil shaxs bo'ldi, mustaqil fikri bor, mustaqil qaror qabul qilyapti o'g'lim. Masalan, men o'g'illarimga aytaman, qanaqa qaror qabul qilishingdan qat'iy nazar, men qaroringni qabul qilaman, hurmat qilaman, lekin men fikrimni bildiraman. Olsang ana, olmasang mana misol uchunday. Qo'llab-quvvatlayman deyman. Masalan, kichkina o'g'lim 2-3 ta biznesga urinib ko'rdi. Men qo'lladim shularni. Bo'ldi, bu meniki emas ekan, qilmayman bu ishni deb sotib kelganda ham bo'ldi. Sen shunaqa qaror qabul qildingmi? Men qo'llayman dedim, ne misol uchun. Yo, sen shuni boshlading, oxirigacha qilishing kerak. Bunga buncha pul berganmiz, qarindoshlar nima deydi degan gaplardan anaqa bo'ldim. Sen shuni angladingmi? Angladim. Men emas ekan, bo'ldi. Yig'ishtirib kel. Juda ham ko'p mashhur muvaffaqiyatga erishgan tadbirkorlar ham juda ham ko'p bankrotlikka erishgan va o'sha kitoblarda ham yozishadiki, men buni mag'lubiyat demayman. Bu meni hayotdagi eng katta tajribalarimdan biri. Har bitta tajribamiz orqasidan katta-katta ulkan muvaffaqiyatlar turadi.